Rossiyadan kelgan odam chochni o'stirib keladi, bilmaysan? Sumkani ber. Ha, собака. Samarqand tinch bo'ladi. Отлично. Я честно говоря, очень соскучился, брат, тебе. Mashina alishtirdim, qalay ekan? Yo'q, qanaqa mashina bu? Gentraki, Behruz. Да, красивая машина, да? Ja oshirormaga. 3 oy bo'ldi o'zi ketganiga. А, to'g'ri. Вдруг хозяин, да, зашел и ко мне. Он прям, ты ничего себе, как неловко, да? Shular deyapti man. Insoniylikmish. To'g'rimi? Ruscha zo'r o'rganibsan. Ya, bir oyda o'rganman. Iraz keldida, ana o'tiradigan nima deylar sizlarda? O'tir Stul. Ha, stulga kelib o'tirmasa deganda. Ya, qorin ochdi, nimani заказ qilaylik. Доставка bormi sizlar? Доставка O'zbekistonda доставка. Nima deyapsan? Bizada uzum tezkor bor. Evos, Max va Wendys'ni bemalol заказ qilsang bo'ladi. Buxoro, Samarqand, Namangan, Andijon, Farg'ona, endilikda Qo'qonda ham mavjud. Agar promokod orqali заказ qilsang, 20 ming скидка qilib berishadi. Promokod 3 martagacha amal qiladi. Kakra servisda hozir aksiya ketyapti. Ikkita mini lavash olsang, bitta.